Bitta odam deb har payshanba kuni kechqurun jumaga o'tar kechasi ya g'ani ya g'ani deb Allohni ey behojat bo'lgan, boy bo'lgan zot deb Allohni eslasa, 10 ming dona eslasa, 10 hafta har payshanba kuni kechqurun 10 ming donadan aytsa, Alloh shunday kon beradiki u bandaga, o'zi ham bilmaydi u bergan kon qayerdan kelib qolganini deydi. Siz qilib ko'ring. Uning uchun o'tirish kerak, qo'lga tasbih ushlash kerak. Ya g'ani ya g'ani deb 10 ming donani 1 soat yo 1,5 soatda o'qib olasiz. Tez o'qiydigan odam yarim soatda o'qib oladi. 10 hafta qilib, ey Alloh, mana men sendan so'radim, ber menga deb ko'ring. Oqizib yuboradi Parvardigor. Xohlagan yeringizdan Xudo rahmatini keltiradi. Xudo qodir, Xudoga hech nima emas. Biz muhtaram jamoat, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar, bu mana bu bandalar xohlayotgan moli dunyo Alloh jalla va aloning nazdida uchayotgan pashani qonatcha ham hurmatga ega emas. Bugun bizni odamlar shu pul bilan, dunyo bilan odamlar bir-birini aziz qilyapti-ku. Xudoning nazdida uchayotgan pashani qonati mana pasha uchib yuribdi. Kim qarayapti? Xudoyo taolo qaramaydi. U siz dunyoyingizga, gavdangizga qaramaydi. Qalbingizdagi zikrullohga qaraydi. Uzkurulloha zikran kaseera va sabbihuhu bukratan va asila deb Alloh Qur'onda bayon qilib qo'ydi. Siz bilan biz ahli iymon, ahli islom odamlar Allohga yolboramiz. Oyati karimadagi vad'uhu xawfan va tama'a, Allohga ham qo'rqib, ham Allohning rahmatidan umid qilib duo qilamiz inshaalloh. Alloh hammamizga ikki dunyo saodatidan nasib qilsin. Va axiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.